23-yilgi Gentra yangi svejigida turibdi. Hech qanday kraska yemagan motorlar ham shu ideal turibdi, metallarigacha bor. Xo'p. Ko'rib turganingiz va shu ideal 4 ta balonlari ham yangi, sostenay sanaqalari yo'q, mezgar pultlargacha bor ekancha. Salon holati ideal turibdi, mashina chotga devona deganga o'xshab. Salon holati ham yaxshi turibdi, avtomatik korobka, shunaqa. Mana orqa tomonda ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshi ideal sostenayda jada turibdi. O'shanaqa ayblari yo'q, metanchalarni ko'rib turishingiz mumkin. Shu 100 talik bo'lsa kerak, taxmin aytaman, uncha farqi bormaydi buni. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, adashmasam 180 million dedilar. Agar yana bilmadim, esimda qolmay qoldi, uzr. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu pastga nomerlar bor. Akaning o'zlari nomerlari, telefon qilib aloqaga chiqishingiz mumkin. Aka, oxirgi narxini qanchaga berasiz? Bo'lishi qancha narx pulimiz bor, shuni beramiz, olib ketamiz deb gaplashishingiz mumkin. 3-yilgi Gentra'dan yana bittasi yaxshi stasionarda saqlangan, hech qanaqa o'zgartirishlar bo'lmagan, hamma joy 100% toza kraskalar bo'lmagan, ideal saqlangan metan topilman, propan bo'lsa kerak deyman. Metan, propan yo'q, benzin. Propan bor. Propanlar bor ekan, o'zarada. Akaratorsan qo'shilmasang nima bo'ladi? Balonlar holati ham yangigina turibdi. Hech qanaqa ideal turibdi. 4 ta eshik shumka bo'lgan, ideal turibdi. Bitta aybi luk yo'q. Monitorlar ham qo'ygan ekanlar. Avtomatik korobka. Mezgar bormi aka? Yo'q, pul yo'q. Bunga mezgar pullar yo'q ekan. Aybi shu. Orqa tomonda ko'rinishlari ideal sostenada Billur avtosalon. Siz shu yerda buni o'chirib olasiz, shu yerda sizning reklamangiz bo'lishi mumkin. Holatlari yaxshi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini qancha dedilar? Narxini? Aka, narxi oxirini qancha dedingiz buni? 160-58 beraman. 160 deyaptilar, 158 million so'm beraman deyaptilar. Ya'ni shu joyda operator ataylab yordam bermaydi, yo miyasi ishlamaydi, bilmayman. Xo'p, kimgadir yoqadigan bo'lsa, telefon nomerlarini shunday chiqarib qo'yamiz. Aloqaga chiqishingiz mumkin. 2010-yilgi Lacetti'miz. Xo'p, Sastena yaxshigina turibdi, idealni turibdi, hech qanaqa ishlari yo'q, ozroq pastki zangchalari bor ekan, o'shalardan qilgan ataka 0% ga kiradi, kraska bo'lmagan, nega kiradi? Balonlar holatini ko'rishingiz mumkin, balonlar holati yaxshi, idealni Sastenalar turibdi. Salon holati ham yaxshi, idealni Sastenalar, zo'r rollar, almashgan mezgar pultlarigacha bor, antiradarlari bor, antiradarlar lekin o'zlarining olib qolar kerak, shunisi bor. Qolgan hammasi yaxshi lyuks konsernerlargacha bor, yaxshi idealni Sastenalar konsernerlar ishlab kelgan turibdi, yaxtakina turibdi, maza qilib ketaverasiz. Korotchi, haydash kerak tamom. Orqa tomondan ko'rinishlari, Lacetti'da alohida yozdirib qo'yibdilar, metallarigacha bor. Narxini, aka narxini qancha dedingiz? 75. Narxini 75 deyaptilar. Где-то 73, 70larga tushishlari ham mumkin. Narx pul bersalar. O'sha har doim aytadigan so'zimiz, pastga nomer qoldiramiz. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, nomerlarga murojaat qilib gaplashishingiz mumkin. Gentra eng oxirgi chiqqanlaridan 2023 eng oxirgi luks chiqqanlaridan mana shu idealni o'zaro chang holatda olyapmiz. Xo'p, Sastena shu idealni ovozda eshitib ko'rsalar ham 100% kraska emas, 100% shumka bo'lgan. Hamma joylariga. Polni. Umuman 100% aka shumka qilganlar, motorlar va shu idealni turibdi, hech qanaqa moy-poy yemaklar tushunib olish kerak, aydash bosish kerak. Idealni propanlari bor aytgancha esdan chiqib qolibdi. Salonni ko'ramiz. Salonlar holati idealni turibdi. Bitta aybi bor salonda, luk yo'q ekan. Qolgan hamma narsasi turibdi, avtomatik korobka, idealni o'chirib qo'ydilar. Qo'l yaxlatamoqchi edik. Xo'p, orqa tomondan ko'rinishlarni evashi ideal no deydi. Mana o'slar ozroq qirilgan joychalar bor ekan, tamom. Va u qirilgan ham qanday unaqa strashniy emas, hech qanaqa ayblari yo'q. Vashi idealni, vashi degan so'z ko'p aytdim, kommentarlarda belgilab ketasizlar, necha marta aytganimni. Vashi udar. Sanoqda adashmalar. Sal chang bo'lib aytganlar, ko'rasiz shu changda. Shu changda mana. Shu changda biz olyapmiz, laykan bosib ishlab chiqarildi. Kamera qanday ishlaydi, qanday qiladi bilmadim. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxini 165 deyaptilar, 163 million so'mga beraman. Mayli 162 ga ham bera oladilar. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, har doimki gapimiz shu pastda chiziqqa mayli, shu pastga kommentariyaga pastda nomer yozib qoldirib, shu nomerga telefon qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin yoki adabiy tilda murojaat qilishlaringiz mumkin.